Xo'p, assalomu alaykum jigarlar. Inshaalloh mana Andijon mashina bozoriga yetib kelib oldik. Kecha ko'pchiligidan spros bo'lgan Matizlar, svejiy Matizlardan syomka qilinglar deb kam gapiramiz. Tars syomka qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Sizlardan bittadan like. Kelinglar shu videoga ham 1000 ta like yig'ib olaylik. Biz xizmatda inshaalloh. Sekin ko'rsata olaman. Xo'p, bu yerda best turibdi bitta. Buni egasi yo'q shekilligi. Best svejiy 2016-17'lardan ko'rsating deganlar bor edi. Sizlardanmi aka bu? Aka sizlardanmi? Sizlardanmi aka? ...2009 ekan, mashinadan boshlaymiz, narigilar ham akalardan ekan. Endi qo'ldan kelganicha syomka qilib beraman. Tirichilik qilayotgan akalardan, dehqonlar ko'rinib qolsa, dehqonlik akalardan. 2009 dedim aka buni. 2009. Pulini qana deyapsiz aka? 3300. 2009'da mana 3300 deyapti ekan do'stlar. Endi bu yerda petnolari ko'rinib turibdi. Xo'p, xaridor keldi bunga. Aka, buni yili qanaqa bunisini? Bu ham 9 a. 15 tepasi bormi yo'qmi sizlarda? 15, 16, 17lar yo'q-a? Xo'p. 2009larni hamma chiqaryapti, shuning uchun iloji boricha svejiy so'raganlar bor edi. Buni ko'rib qo'yinglar-chi. Aka, buni yili qanaqa ekan? 11. 11? Pulichi? Puli 4000 so'm deyapti, kami bor. Yap yo'q, 11 ekan. 4000 kami bor deyapti mana. 15 Ular svejiy so'raganlar bor, men svejiylarni ko'rsataman. Pulini eshitib mazza qilaverasizlar. Xo'p, bestlardan emasmi aka? Qaysi birida? Sizdanmi aka? Yili qanaqa bo'ldi? 17. Kakira so'raganlar bor aka, svejiysidan ko'rsating deganlar, ha. 2017, kraskasi qanaqa endi buni aka? Kraskasi absolyut bo'lgan. 2017 absolyut bo'lgan. 88 ming o'zini halol yurgani. Bu aka butunmi? Unaqa ulangan, pulangan emas-a? Nech pul aytyapsiz bunga? 4,5 dan jinda o'tib beraman. 4,5 kami bor. Benzin mashina. Mashina benzin. Bu lyuks kondisionermi? Kondisioner lyuks. Lyuks kondisioner. Nomerni aytib qo'yinchi, qiziqqanlar. 99 lik. 785 83 83. Mashina benzinda deyapsiz-a? Benzinda. 4 ta yumshoq bo'lgan ekan. 17 ichki holatlari. Bu nima sababdan endi bir qator asist bo'lgan ekan aka? Bunga aka daraxt tushgan ekan. Kichkina mashinasi ikkita bir yo'l sep turib olgan ekan. Ular daraxt yiqil. Chaqa chiqib bo'lmaganiga bir yo'l qilib olgan ekan. Odam har xil o'ylaydi-da haligi dumbalaganmi, yumbalaganmi deb. Sparka olyapsizmi aka? Gap yo'q aka. Hozir emas, hozir Matizlarda olyapman aka. Sparkasi mana olyapman. Ha, qo'shib boraman onasini deb bitta Spark. Nechta pul bu? 17 2011 ekan. 342 ming yuribdi aka. Kraskasi bor ekan. Qancha kraska? Kraskasi 130 kirib bor, chaqachuqlari bor yonboshlarda. Allohga chaka ham yo'q butun buni. 3-chi pozitsiya. 5000 kami bormi buni aka? Bu motor qanaqa motor? Karis motor bo'lib qoladi. Kondisioner, gaz ham yo'q bor. Ishlab turib kondisioner. 5000 kami bor aka. Nomerni qaytarib qo'ying bunga. 99 dek. 785 83 83. Gap yo'q, sodingiz bo'lsin aka. Terib olaveraman, iloji boricha svejiy so'ragan ko'pchilik. Buni yili qanaqa aka? Ha, 2007 pulichi. 2800 kami bor. Mashina benzinda, kraskasi strashni emasmi? Yo'q, 3-4 ta joyida bor, 30% bor. Yurish turishi yaxshi. Nomeringizni qo'yib qo'yaym. Ayting. 94lik. 923 0110 2007 dediz a? 2900 kami bor. Gapiyo, savdingiz bersin aka. Endi bu ham orada chiqib qoldi. Kimgadir kerak bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun qo'yib qo'yavordim. Akani muomalasi yaxshi ekan, nomerlarini olib qo'ydim. Xo'p, bu yerda turibdi bitta MX. Yilini ko'ramiz hozir buni. 2009 ekan bu ham. Hojda aka, bu best qanaqa ekan yili? Ma'lumot berib qo'ysam bo'ladimi? Yili 2012. Ha, 2012 ham svejiy hisoblanadi, normal. Kraskasi buni 172 ming yurgan. 100 orqa kapita ozgina petno bor xolos. Qolgan joyi toza. 172 ming yuribdi.
Benzin gazga yuradi, ha, ozdan. Ha, benzin. Xullas, pul so'rayapsiz bunga? 1.5 ming. Ha? Nechta pul so'rayapsiz? 4600 deyapman chekamni. 4600 naqd pulga tushib berasiz. Variant barter bormi, yo'qmi, ozdan ozdan? Yo'q, naqd. Bu hozir best lux konditsionermi shunday? Ha, konditsioner ham ishlaydi. Ham yo'q, ishlaydi. Nomeringizni qo'yib qo'yaymi, ozdan? Mayli, mayli. Aytingchi. 90lik. 90lik. 256. 43. 83. O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar, yoshi katta ajdog'amiz. Ajdog'a savdingiz bersin, ha. Bir qator ichini yengil ko'rsatib qo'yaman, yoqib qolsa mana. Ko'rasizlar, 2012 yurgani qancha dedik? 172 ming yurgan. Savdingiz bersin ajdog'a. Mashina istarali ekan mana. Yoqib qolsa chiqarasizlar. Xo'p. Buyoqda ham turibdi, svejiga o'xshayapti bir qator. Ko'rsatib qo'yaman. Yo'q, qolsa chiqarasizlar, narx, navolar. Matizlarni bilasizlar o'zingizlar, trendda turibdi hozir. Mana bu yerda bitta turibdi. Best 2015 ekan. Xo'p. 250 ming yurgan ekan. Kraskasi. Xo'p, 3 ta detalda deyapti. Petnova bir общий 35% bor ekan. 4600 kami bor deyapti. Nomer ko'rinyaptimi? Shirt deb screenshot qilasizlar-da mana. 91'li 616 37 27 ekan. Mol egasi bormi yo'qmi ichingizda? Ketdimi? Ha, bo'la oradi. Ana ko'raverasizlar. 2015 ekan bu ham. Olib qo'ydim svejiga. Buni yili qanaqa bunisini sizlardanmi bu? Yili. 18 sakraz mana 17 18 so'raganlar bor. Kraskasi qanaqa bunda? Top toza 18 lüks konditsionermi bu? Yo'q. Bularning lüks konditsioneri. Nech pul aytilyapti 18 top toza? 6000 kami bor. Yurganini qancha dedingiz? 115 ming. 115 ming yurgan. Gaz benzin yuribdi. Nomeringiz bormi? Aytingchi. 88lik 971 5152 bermaganingiz ham bo'ldimi sir bo'lmasa? 5152 emas, 5150. 5150. Bermaganingiz. Hali dada so'radi. Hali so'ralmadi. Lekin 6000 aytyapsiz, kamaytirib berasiz. Variant barterlar bormi, yo'qmi? Faqat naqd pulga. Bunisi lüks konditsioner. Bu ham 18 top toza bu ham. Buni nech pul deyapsiz? 6000 deb beraman. Bu ham 6000 kami bor. Yurganichi buni? 127 ming yurgan. Bu ham gaz benzinga yuradi. Xo'p. Narginimiz 19.927. Keling, ashyo joyiga bitta nomer qo'yib qo'yaylik-da. Xo'p, bunimiz 18 ekan. Ma'lumotni berdik. Top toza gaz benzinga yuradi. 127 ming yuribdi. Bunimiz 19, ha? 89 toza gaz konditsioner. Hamma yo'q ishlayapti. 6200 dan beramiz. Buni ham kraskasi top toza. 6200 dan o'tib beriladigan xonasi bor. Xo'p, bunga ham, nomerni qo'yaylik endiki boshqatdan. 88lik 971 971 5150. 5150 aloqaga chiqib olasizlar. Faqat shtirga arzonroq qilib berasiz aytgan narxingizdan. Bunimiz 18 ekan. Do'stlar, mana mashina adashmasam shunga ham bo'lgan. Ichki holatlari mana. Xo'p. Svejiy so'raganlarga mana svejiy bir ko'rib maza qilinglar. Narx-navolarni. Pulinglar narx bo'lsa baribir 3-400 so'm tushib beradi, lekin matizlar trendda. Ko'raverasizlar mana do'stlar, yoqib qolsa chiqaverasizlar aloqaga. Endi yangi ekan, bunisi 19 ekan, narigisi 18 ekan. 2 ta 18 bor ekan, bitta 19 ekan mana, ko'raverasizlar. Buni yili qanaqa buni? Egasi bormi buni? Qanchaga sotildi aka? 4850. 4850ga sotildi. Yilichi yili buni? 17. 17. Yurganichi hojdog'a? 147 ming. 147 ming yurgan. Kraskasi? Ikkita joyda petno bor. Oldi kirlar bilan orqa kirlar. Ikkita joyda petnosi bor. 4850ga sotildi. Naqqa? Yaxshi. Baraka qilinglar aka. 17-chi yilgi mana. Ikkita joyda kraskasi bor deyapti. Yurganini aytib o'tdi. 4850ga sotilibdi. Shuna gaplar do'stlar. Ko'raverasizlar narx-navolarni. Endi sotsanglar ham, olsanglar ham, matizlar, matiz bilan sparklar trendda turibdi. Narxi o'ta tushib ketmaganda. Sog' bo'lasizlar. Kimgadir foydali ma'lumot berdim degan umiddaman. O'tkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar.
inshaalloh bu videoga ham 1000 ta like qo'yarsak, inshaalloh aytganinglar qilib aralashtirib chiqarib beraveraman. Sog' bo'linglar, musofirdagilar o'zingizlarni ehtiyot qilasizlar. Andijon mashina bozoridan Matizlarni siyomga qildik.